alloh taolo qur'onda nima aytyapti xotinlaringga mahrlaringni hadya qilib chin ko'ngildan bering astoydil bering hozir erkaklar mahr kutib yashayaptiyu qachon menga xotinim mahr beradi shunaqa boqib beg'amlarim ko'payib ketib qoldiku qachon menga mahr beradi deydi xotinini chaqiryapti hali xotini bo'lmagan hali nikohlanmagan <laughs> otangga ayt deydi menga ming dollarlik kastyum shuma olib bersin deyapti mahr emasmi bu mahrku chirog'ini olib tashlab otangga borib ayt chiroq qo'ysin deyapti butun mebellarni chiqarib tashlab otangga ay mebel olib kelsin deyapti hammasi mahr hammasi mahrga kiradi kerak bo'lsa nima bo'lyapti kerak bo'lsa to'ydan oldin palon joyga biz mebelni gaplashib keldik sen o'sha joydan borib mebel olasan deyapti u joyga u mebelchi bilan gaplashib kelgan hozir bitta odam jo'nataman uni kiydirasan ming dollarlik narsani ikki ming deysan nimaga ikki ming deysan desa o'shani hisobidan to'y ham qo'yib u shunaqa hadiyachilar ham ko'payib ketib qoldi mahirchilar ham u ko'payishni davom etyapti